bo'limimizda bo'lim meni ishlab turish uchun birinchi navbatda mana hozir bizda katta programma prezidentimiz topshiriqlari bo'yicha o'zlari yordamlari bo'yicha katta programma tuzilgan. Yo'llarimizni boya aytganimdek 121 000 km hozir ham yomon yo'llar bor. 121 000 km yo'l bu Xo'jalik yo'llarini hisoblaganim aytaman, hammasini umumiy qilib turib. 121 000 km yo'l 1 yanvar 2016 yilgi yomon ahvol deydi. Lekin prezidentimiz hurmatli prezident katta yordamlari nifaslisini o'zlarini qarab turishlari asosida berilayotgan mablag'lar hisobidan 56 000 km yo'l 5 yil davomida 56 000 700 km yo'l remont qilindi. Hozirgi kunda 64 mingdan oshiqroq 64 ming atrofida yo'llar remontlanib, shundan umumiy foydalanishdagi yo'llar 5100 km, qolgani 60 mingga yaqini bu ikki xo'jalik yo'llari 29 000 km turpo yo'l bor. 1 yanvar 2021 yilga misol uchun 31 417 km turpo yo'l bor edi. Boyaga aytganimizdek, hurmatli prezidentimiz mablag'larga yordam bergandan keyin 11 400 km yaqin yo'l shag'allantirildi, turpo yo'llar 5 000 km'dan oshiq ichki xo'jalik yo'llar ahvol qilindi. Bu ishlar davom ettirilyapti hozirgi kunda ham. Davom ettiramiz. Bizda o'sha topshiriqlarga asosida endi vaqt tomatligi uchun men gapiraman. Agarda boshqa tifrlar ham hammasi o'zingizda bor, kerak bo'lsa aytaman. Savolga qarab turib. Programma tuzdik, shu yo'llarni umuman yo'q qilish. Masalan, 3 yil davomida Xudo xohlasa turpo yo'llar O'zbekistonda bo'lmaydi. Lekin u turpo yo'llar nafaqat bizda, u hammada bor, bu Amerika Qo'shma Shtatlarida ham 400 ming kilometrdan oshiq turpo yo'llar bor, masalan, boshqa joyda bor. Ammo lekin prezidentimiz shular bo'lmasin, chunki odamlar kirib chiqishga hammasi qiynalyapti deb 3 yil davomida 9 ming, 10 ming, 2 yil 9 mingdan 1 yil 10 ming kilometr qilib 29 ming kilometr yo'lni to'liq yopamiz. Qolgan yo'llarni hammasini 4 yil davomida ichki xo'jalik yo'llarini hokimiyatlar bilan birga o'zimizni yo'llarimizni umumiy foydalanish yo'llarini 4 yil davomida to'liq remont qilib, o'sha remont anaqasi nima deydi, obroti to'g'ri bo'lishi kerak. Sababki normativ bo'yicha eng kamida bizda 209 000 km yo'lda har yili 22 000 km yo'l remont qilinishi kerak bo'lgan. Bizda mustaqillik boshlangandan keyin ayrim sabablar bilan boyaga aytgandek sabablar bilan moliyalashtirishga 2008 yilgacha umuman pul ajratilgan, 2007 yilgacha umuman pul ajratilgan emas. Endi mana hozir Xudo xohlasa o'sha tempga chiqib oldik. Shu tempda hozir aytganimda 4 yil davomida, 3 yil davomida turpo yo'llar qolmaydi. 4 yil davomida Xudo xohlasa hamma remont qilib, keyin o'sha grafikka tushib olib, grafik bo'yicha ishlarimizni davom ettiramiz. Ko'prularni ham xuddi shunaqa ahvolda. Bu yil mana misol uchun 5 yil davomida 1500 tadan oshiq ko'prular remont qilinib, ta'mirlanib, yana qurilgan bo'lsa, mana bu yilda o'zi hozir 300 tadan oshiq ko'prik Xudo xohlasa qilinadi. Mana bugungi kunga hozir 229 ta ko'prik remont qilinib, ta'mirlanib, holatga keltirilyapti. Ular bo'yicha ham hamma ishlar Xudo xohlasa hokimiyatlar bilan birlashib, biz davom ettiramiz.